Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tanjoninglar sog'mi? Sog' salomat yuribsizlarmi? Boringlarga shukr. Meni qadrlab, meni videolarimni ko'rib, o'zini fikrlarini kommentariyalarda yozib, like bosib, meni xursand qilayotgan, tanigan, tanimagan, bilgan, bilmagan, qarindosh, yiroqlarda hammalaridan Alloh rozi bo'lsin deb qolaman. Boringlarga shukr. Bugun lirik chekinish qilamiz. Ya'ni tanish bilishlarimni iltimosiga ko'ra o'zim qoralagan ba'zi she'rlarimdan o'qib boraman. Hamma videolarda bo'lmasa ham ora-orada shulardan bittasini bugun sizlarga o'qib beraman. Agar yoqsa albatta like bilan siylaysizlar, yoqmasa kommentariyada fikringizni yozib, hatto kamchiliklar bo'lsa uni ham aytib o'tib ketasizlar. Fikringlar men uchun juda ham muhim. Topilur Muhammad. Bu dunyo bozor erur, bo'lsa ne darkor topilur. Molini sotguvchi bor, hamda xaridor topilur. Ikkisi qo'l bermasa, dallolga xizmat boshlanur. Yelkasini tutguvchi ul, hammolga ham kor topilur. Bu dunyo bozor erur, to'g'ri bo'lur, egri bo'lur. Tosh tarozu ishida aldovchi makkor topilur. Anglaguvchi foydasin rizqin halol topguvchi bor. Boshida hech fikr yo'q, yurguvchi bekor topilur. Bu dunyo bozor erur, ham yon to'lur, armon to'lur. Xayr ehson berguvchi bir, olguvchi bisyor topilur. Odati jabru jafo, g'avg'o sotib olguvchilar, ul kishilar ichida oqili dushvor topilur. Bu dunyo bozor erur, hoyu havas ham sotilur. Nafs uchun iymonidan kechguvchi beor topilur. Moli davlat ishqida g'am chekma oydin tavba qil. Har qachon ko'ngildagi sirdan xabardor topilur. Umid qilamanki, bu she'rim sizlarga yoqdi. Fikringizni kommentariyalarda yozib, har doimgidek meni qo'llab turasizlar. Boringlarga shukr, eson bo'linglar. Mana shu she'rlarim bilan birga mana shunday hozirda ochilib turgan gullarimni kayfiyatinglar ko'tarish uchun ko'rsatyapman. Salqinlashi bilan mana gullarimiz chaman bo'lib ochilishni boshladi. Hattoki ekkan qalampirim xuddi ochilgan gullar singari yuqoriga mana shunday behisob sanoqdagi holatda meva qilgan. Juda ham go'zal. Mana oddiy qalampirimiz ham bor. Juda chiroyli bo'lib ochilyapti, meva qilyapti. Lekin qalampirlarim ham xuddi gullar singari. Boringlarga shukr, eson bo'linglar. Nimaiki yaxshi tilaklaringlar bo'lsa, ilohim niyatinglarga yetinglar deb duo bilan xayrlashaman.